Nima bo'lgan? Adam borligini oyim bilib qoldilar. Nimasi yomon? Oyim borligini ham adam bilib qoldilar. Kulvosmi? Yo'q, kulvonman, ha? Qanaqa tushuning? Adang borligini oyim bilib qolibdi, oyim borligini adang bilib qolibdi. Yomon narsa emas-ku bu. Yuring, sizga tog'am tushuntirib beradilar. Men qara, tog'ning ismlari nima? Jonim. Bu joni? Tog'am ismlari Jonim. Joni? Ha! Assalomu alaykum, jonim aka. Ye, bechora jiyanim. Jiyan siqilma. Tog'day tog'ang bor ekan, siqilma. Kim bu? Tog'ajon bu bo'lajak kuyovingiz. Ha, yo'g'i, endi kuyov to'g'ri tushunasiz. Uni bechora shunaqa bo'lib qoldi-da. Yo, tushunmayman. Shu nimasi yomonligini tushunmayman hozir. Qarochi. Onasi borligini otasi bilib qolgan. Otasi borligini onasi borligini otasi bilib qolgan. Nimasi buni yomon? Qanaqa kuyov bu, tushunmaydigan kuyov. Yo'qot buni, vaqti kerak emas bunaqa kuyov. Men prosta menga tushuntirib beringlar holatni nimasi yomonligini. Otasi borligini onasi bilib qoldi, onasi borligini otasi bilib qoldi. Nimasi yomon buni? Bo'ldi, sani oqsoqolga olib boraman. Yur. Mahallamizga xush kelibsiz kuyov bola. Qizim saxotir olma, hammasi yaxshi bo'ladi. Yig'lama, jiyan, yig'lama. Buni onasi bor, oqila ayol. Mahallamizning namunali ayollaridan. Shuni otasi borligini bilib o'tiribdi-da. Shunday, mana shunday, mana bu tushunmayapti. Nima qiladi? Nimasi yomon bu? Eng yomoni otasi onasi borligini bilib o'tiribdi. Tag'i ikkalasi birga yashaydi. Bilib qopti. Bu nimaga kuladi? Bizga bunaqa mahallamizga bunaqa kuyov kerak emas. Otga borib. Onasi borligini onasi bilib qoldi nimasi yomon? Oyim grechka yemaydilar. Причем тут вот гречка? Men tushunmayman. Yo, vaziyat tushunasiz, boru. Ya'ni qiz yigiti-yu, otasi borligi onasi borligi otasi bilib qo'ygan qiz yigiti anavi. Kim bo'la onasi grechka yemaydi bu. Mahallangiz